Arzonroq qilib beringlar чехол inglarni, sizlarda arzoni ham bormi degan murojaatlar juda ham ko'payib ketgan edi. Hammasini inobatga olgan holatda sizlar o'ylaganinglardan ham yaxshiroq taklif bilan chiqyapmiz. Biza asosan sifatli xomashyolardan foydalanganimiz uchun har bir modelni arzon qilib bera olmasligimiz mumkin-u, lekin faqatgina arzon narxlardagi чехол lar sotiladigan do'kon ochishimiz mumkin edi. Biz o'sha do'konni ochdik. Bu joyda nimaga чехол lar arzon deb o'ylashinglar mumkin. Ba'zilar manimcha 1 yil kafolati ham bo'lmasa kerak yoki sifatsiz xomashyolardan foydalanishadi deb ham o'ylashadi. Yo'q, aslo unaqa emas. Biza doimo yangi modellar, yangi dizaynlar ishlab chiqarganimiz uchun ba'zi modellarimiz soni kam qoladi yoki bir donadan qolib ketishi mumkin. Shuning uchun ham bugundan boshlab aynan xuddi shunaqa modellarimizga alohida Kardinar Outlet nomi bilan sizlar uchun do'kon ochib qo'ydik. Bu do'kondagi чехол larimizni narxini bemalol mana shu yerda отметка qilingan Kardinar Outlet profiliga o'tib bilib olishinglar mumkin. Kuzatishda davom etinglar, obuna bo'lib qo'ysanglar, sizlar o'ylagandan ham arzonroq narxlarga sifatli, naqd 1 yil kafolati bor чехол larni ham bemalol topishinglar mumkin. Hammanglarni Kardinar Outlet do'konimizda va Kardinar Outlet profilida kutib qolamiz. Unutmanglar, Kardinar sifatni qadrlovchilar uchun.